Pul qilib berasiz? 1,5 ming bering siz ham. Yo, 1,5 ming yengisi ham unaqa emas u. Aha, qarang, 1300 ga olgan bo'lsam, foyda kirish uchun 1,5 ming olaman. Yo, unaqa qilmaysiz. Nega unaqa qilmaymiz? Nima tushirsiz? A, yaxshi-ku, qarang, зато 2% gina ketgan akkumulyator. Hop, mana Зато buni qarang, 202% ketgan bo'lsa, 2% qo'shdim man o'zim. Hop, men buni tutishga olmayapman, tirikchilikka olmayman. Bunaqa narx emas. Zo'r narx. Nechi pul narxlatdingiz o'zi? Ha? Nechi pul narxlatdingiz? Bu kimga narxlatdingizmi? Kimdir nechi puldir beraman dedimi? Yo'q, men aytdim. 900 beraman. Yo'q. Ha, Yo'q. nechi pul beray? Shu aytdim-ku. 900 bera olmayman. 98 bo'lib yotibdi batareykasi. Ne, 98 yaxshi-yu. Yo'q, 900 beraman, bo'ladimi? Yo'q. Nechi pul qilib berasiz? Tushib bering. Mayli, 1300, mayli, o'zi narxiga beraman. Yo'q, ey. Qarang, коробка si ham. Menga qarang. Hozir shu yerdan shu yoqqa kelyapman. Darsdan chiqyapsizmi? Ha, darsdan. 950 beraman. Bersangiz, simlariga qo'shib bersangiz olaman. Hamma narsasi bor. Mayli, 1000 bering. Ровно. Tekis. Yo'q, 950 beraman. Mana pulim naqd. Tekis yo. Mana pulni ko'ryapsizmi? Ming. E, ana ko'rdingiz, o'zingiz bir gada ekansiz. Voy, unaqa demang. Mani pullarim qayerga ketdi? Mana 1000 950 bersangiz. beraman. Yo'q, yo'q. Sanaymi? Bitta, ha, 955 bering. Мороженое yeysizmi? Ha, 1, мороженое. 2, 3, 4, 5, 6, Bitta olib 7. ketsam chiqadi. Yomon hazilkash ekansiz. 900. A, yana qarang, mana bitta kamroq bergansiz. Yaxshilab sanang. Hozir sanab olasiz. Men bera olay oldin. Mana bu мороженое ngizga. Ha, Bering telefonimni. ha, to'xtang. Men tekshirib turaman. Qarang, kam bergansiz. Qarang. Sanab oling. Kimga Qarang, xudo qarang. xohlasa. Bir, ikki, uch, to'rt. 8, Qarang, 8, qarang, qarang, nima bu? 9,5. Yaxshilab ko'rib oling, qalbaki emasmi? Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bo'ldi. Mana shu qizga o'xshab aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ha, yana ana qo'shib yuborsangiz, man uy olaman keyin. Uy olasiz. Ha, man